Ha. Ana endi senga moshina olib berdim man. O'zim endi пешком qilaman, piyoda qo'limda. Lekin John Deere lider avtosalonga kelamiz. Ana shuni arzonga solib olamizda. Qani boshliq? Bunchaga pulingiz yetmaydi. Ya, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qardoshim, tinchmisiz? Yaxshimisiz? Sog'lomsiz, rahmat. Rahmat. Nima xizmat? Qancha bu? Bu puliga hech bo'lmasa tamom tarozga kilo bargacha tortib beraman, olib ketasan, tamom распродажа. Agar 1000 dollar olib kelsam, shuni berasizmi menga? Albatta. O'sha kiloviga. Ha, kredit qilib beramiz, ikkilamchi. Vau, ikkilamchi Olmasin. 1000 dollar bilan. Bunisi- Yangi plastikni to'lab yuringlar, ulab qo'yasiz, tamom, kam kam chiqib Voy, oladi. mana. Bo'ladi. Keyingisi 15-yil 4900 ga beramiz. Kelsalar yana bonus ham beramiz. Arzon, arzon. Keyingisi haqiqatdan ham. 4500 ga beramiz, 15, 15. Ana, Ha, Matizimiz mana tarozga kiloga tortib beramiz, 10-yil. Ideal avtomashinamiz. Qanchaga berasiz buni? Buni 2300 ga beramiz, 11-yil. Ideal avtomobil. 2100 lar Ha, bo'ladi, ha. 2000 atrofida. Kelishamiz. Shaxsan Ana. o'zim motor ходовой garantiya beraman. Ana. Keyingisi 4,5 ga beramiz, 13-yil. Nexia'miz mana 2800 ga beramiz. Nexia'miz mana 3800 ga olib ketarsan, tamom, распродажа. 3,5 ming dollar olib keling, mana shuni olib beraman sizga. Kelishamiz, 3,5 emas, kelishamiz. Tez telefon qilib Lyuks keling. konditsioner 14. John Deere lider avtosalonga kelasiz. Tanlab, tanlab kiloga olasiz. Bosing hisobi bu bittaligi. Kelaverasizlar. Shunaqa yaxshi yaxshi dunyo o'tkazib bermaslik uchun Alla Avto va John Deere avtosalonga obuna Obuna qo'yishni bo'lib unutmang. qo'yinglar, haqiqatdan hamchi bosinglar. Manzil o'z Ha.